Bismillahirrahmanirrahim. Acvaf yoyiga misol. Haba yahabu haybatan mahabatan. Haybatli bo'lmoq, ulug' bo'lmoq, qo'rqmoq ma'nolarida keladi. Doskaga yozib beraman. Haba yahabu masdari haybatan yoki maha batan keladi. Haybatli bo'lmoq dedik. Endi sarfi sag'irini tuslab ko'ramiz. Haba mozi fe'li. Yahabu muzori fe'li. Haibun ismi fa'il. Mahibun ismi maf'ul. Lam yahab jahd fe'li. La yahabu nafi fe'li. Hab amri hozir. Liyahab amri g'oib. La tahab nahi fe'li. Ismi zamon va ismi makon mahabun. Ismi olat mihabun. Ismi tafzil ahyabu. Shu bilan tugadi.